hurmatli fuqarolar harakat ishtirokchilari o'zbekiston respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha respublika maxsus komissiyasi kasallikni respublika bo'ylab tarqalishini oldini olish maqsadida toshkent shahriga respublikaning barcha hududlaridan kirish va toshkent shahridan respublikaning barcha hududlariga chiqishni shu yilning 24 mart kuni soat 00:01 dan boshlab to'xtatilishi haqida qaror qabul qildi ushbu cheklovlar har qanday transport vositalariga avtobus avtomobil avia temir yo'l transportlariga taalluqli yuqoridagilarni hisobga olgan holda toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi viloyatning barcha fuqarolariga yuziga kelgan vaziyatni to'g'ri baholashlarini hamda toshkent shahri hududiga kirmasliklarini so'raydi bu tartib barchamizning xavfsizligimiz uchun muhimdir shu sababli maskanlarda xizmat olib borayotgan xodimlar talablarini so'zsiz bajaring agar hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib hamjihatlik bilan ish olib borsak kasallikni yengishimiz shunchalik osonlashadi toshkent shahriga kirish va chiqishdagi cheklovlar yuk tashish bilan bog'liq hollarda shuningdek toshkent shahrida doimiy yashovchi shaxslarga tadbiq etilmasligi belgilandi